Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi sonimizda uch xonali kvartirani обзор ni qilib beraman. Kvartiramiz manzili Fayzobod masjid tomonida joylashgan. Дом imiz 8 qavatli liftlik дом, kvartiramiz o'zi ham 8 qavatda joylashgan. Ya'ni mansard bo'ladi. Mansard bo'lgani bilan chiroyli qilib yevro ta'mirlab qo'yganlar. Bu yer прихожий qismi, прихожий qismidan chap tomonda oshxona qismi bo'ladi. Oshxona qismi ham ancha kattagina, кухня mebellar qilingan, двухконтурный котёл o'rnatilgan. O'ng tomonimizda санузел qismi, санузел qismi совмещенный, chiroyli qilib ta'mirlab qo'yganlar. To'g'rimizda zal qismi, ya'ni mehmonxona qismi. Chap tomonimizda спальня qismi, ya'ni yotoqxona qismi, натяжной потолок lar qilingan, pardalar ilingan, pollari hamma yerda laminat. To'g'rimizda детский xonamiz, ya'ni kichkintoylar xonasi. Uylari katta-katta. Kvartiramiz narxi 38 500 AQSh dollar deyapmiz. Yana ozgina o'tib beriladigan joylari bor. Agar ushbu kvartira kimga manzur kelgan bo'lsa, raqamlarimizni post ostida qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin.